O'zbekiston ilk marotaba FIFA shafeligida o'tkazilayotgan futzal bo'yicha jahon chempionatiga mezbonlik qilmoqda. Birozdan so'ng esa Toshkent shahrida joylashgan Humo Arena majmuasida mazkur musobaqaning tantanali rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tadi va ana undan keyin bugun ilk o'yin O'zbekiston va Niderlandiya o'rtasida bahs olib boriladi. Jahonning 24 ta eng kuchli jamoasi kuch sinashayotgan mazkur tadbir Toshkent, Andijon va Buxoro shaharlarida o'tkaziladi va bu 22 kun davom etadi. Bizni kuzatishda davom eting. Sizga aynan jahon chempionatidan musobaqalar bo'yicha ma'lumotlar berib borishga harakat qilamiz. Futzal bo'yicha 2024 yilgi jahon chempionati FIFAga a'zo erkaklar terma jamoalari o'rtasida 4 yilda bir marotaba o'tkaziladigan futzal bo'yicha jahon chempionatining 10-chi turi boshlanmoqda. Turnir O'zbekistonning 3 shahrida bo'lib o'tadi. Bu O'zbekiston mezbonlik qiladigan birinchi FIFA turniri, Markaziy Osiyoda o'tkaziladigan birinchi FIFA turniri va Osiyoda o'tkaziladigan 4-chi futzal bo'yicha jahon chempionati bo'lishi bilan ahamiyatli. Poytaxtimiz ko'chalari ayni damda futzal muxlislari bilan to'lgan. Bu jarayon esa xorijlik sayyohlar va musobaqa ishqibozlarini ham bee'tibor qoldirmayapti. Okay, first of all, welcome to Uzbekistan. How are you and which country are you coming here? First thing, I come all the way from Sydney, Australia to watch FIFA World Cup futsal in Uzbekistan. And what is his name? And I come here, that's my first day. I am very, very impressed with the Uzbekistan, with the capital. It's really, very, very clean. People are friendly. And what I can say, it looks very safe to me. It's a good place to come to visit. But for us, the main thing is to come to the FIFA Futsal World Cup as Morocco is participating on it. Okay, thank you so much. Ayni paytda Marokashning muxlislarimiz aytyaptilarki, bu bo'lib o'tayotgan jahon chempionati biz uchun juda muhim va bu bizning bugun O'zbekistonga birinchi tashrifimiz. Biz albatta Marokashga muxlislik qilamiz va bugun bo'lib o'tadigan ochilish marosimi va qolaversa ko'plab musobaqa tadbirlarida faol ishtirok etishga harakat qilamiz, deyaptilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ko'rib turibmiz, mana bugun oilaviy kelibsiz. Oilaviy keldik. Zalni tomosha qilishga. O'zi oldindan shunaqa muxlislik qilib turasizmi? Turamiz, oldindan muxlis. Futbolga asosiy muxlismiz. Har doim kelganmiz. O'g'illarimiz mana futbolga borishyapti. Sharoitlar zo'r, xudo xolasa. Yaxshi o'tkazib olishsin. Xursandmiz. Birinchi mana O'zbekistonda bo'layotgan chempionat futzaldan bu bayramdek o'tyapti, xudo xolasa. Omad tilab qolamiz O'zbekistonimizga o'rningizga. Hamma komandaga omad tilab qolamiz. Assalomu alaykum. O'zbekistonga xush kelibsiz. Turk qardishlarini ko'rib turganimizdan çok mamnun bo'ldik. Bizda bugungi kayfiyat qanday? Siz qaysi jamoaga muxlislik qilasiz va sizga O'zbekistondagi mana shu jahon chempionati qanchalik bir yoqyapti? O'zbekistonga biz bu World Cup uchun keldik. O'zbekistonni destekliyoruz. Ben ailece geldim. O'zbekistonning tamamıyla desteği arkasındayız. Evet. Biz Türkiye'den geldik. O'zbekiston bizim kardeşimiz. O yüzden sonuna kadar arkasında durmak için, desteklemek için burada bulunuyoruz. İnşallah birkaç saat sonra da maçı izleyeceğiz. Vallahi büyük şeyler bekliyoruz. İnşallah Özbekistan kazanır yani. Türkiye devletler sağ olsun. Özbekistan şampiyon bolsa biz birgelikten inşallahımız. Aynen öyle. Kesinlikle. Yeni alfabemiz de hayırlı olsun bu arada. Yeni alfabe de geliyor. Ortak dil, ortak alfabe. O'zbekiston. Taqvimga ko'ra, futzal bo'yicha jahon chempionati 52 ta o'yinni o'z ichiga oladi. Toshkentdagi Humo Arenada 27 ta uchrashuv o'tkazilsa, Buxoro sport majmuasida 17 ta, Andijon sport majmuasida esa 8 ta o'yin bo'lib o'tishi nazarda tutilgan. O'zbekiston o'rin olgan A guruhida esa Niderlandiya, Paragvay va Kosta-Rika jamoalari bor. Hozircha ochilish marosimidagi muhitdan zavqlaning. Bugun yurtimizda bayram.